Temirchimiz kelgan mehmon. Xorazmdan qaytaradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom, alaykum assalom. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlarim, mehribonlarim, jigarlarim. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, hormanglar ishlar bilan. Mana bizlarga bahor bo'lyapti, bahor. Ulaman, quyoshjon, chiqqin quyoshim. Shapkang yechib tashlang. Quyoshim yettita kalda kallasini kuydir. Bu yoqqa sochlari bor ekan. Chiqadi bunaqa. Dollar bor, ukasi bizni asl ukasi. Bo'lmaydi, kal bo'ling, kal bo'ling, kal bo'ling, kal bo'ling. Qanday qiling-da, dollar bor? Ukasimizda Bunday qiling-da. Tepasi bilan, tepasi bilan. Nima? Nima kulasiz? Sochni yonbosh, qop-qora, Mana bir yildan keyin o'rtasi mandan battar oppoq. kal bo'lasan. Kalga kulganlar. Iloyo alovanda kal bo'lsin deydi, omin qiling. Amin, Allohu akbar. Kim kulsa kal bo'lsin. Yo, краска qilingan joylari qora turibdi, bir ikkita joylar, bir ikkita joylar oq Краска qachon turibdi. Краска qilinma? O'zimniki. O'zimni sochimmi? Tug'ma. Tug'ma ana. Yarim yetib kelganlar uyga. Ha, Kelib ha. qoldingizmi? O'ylaysiz? Xudoga shukur. Keldi mana asta sekin. Mana biz ham boshlab oldik-da. Boshlab mana Assalomu alaykum. Xorazm mana. Keling aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz aka? Bu taraf bo'ptiki mana dollar bu. Faqat eshikni перемычка si qolibdi-da. Bizlar endi Bu yoq nima qilyaptilar? robotku bizlar, robot. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qandoqsiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Charchamaygina keldingizmi? Xudoga shukur. O'zingiz qanday? Yashayman, yuribmiz-ku. Charchamayapsizmi? Ya. Ishlar avjiya mana. Avji, avji, avji. Qiyomat ko'rdingizmi? Aralamasangiz bo'lmaykan-da, chiqib qolar ekanmi? Tay ano. Ana endi tushib keladi-da. Ha, bir tekis. 8 9 ta 9 qator qolibdi nasib bo'lsa. O, yashasin dollar bobojonim. Bobom ketdi. Ko'mirga deng. Ya ishlaydi. Ha. Xudo xohlasa mana aziz yurtdoshlar. Shunday ha. Hozir buni tersangiz, Ha. erta kelajakka buzaman desa, man devorimni ustiga mindim, unday bunday degan gapni qilmasa bo'ldi qo'shnisi. Наоборот, o'zini devori olib qoladi. O'zini devori minibdi, наоборот. Ha. O'zini devori bo'ladi. Bitta buzilsa ham devor qoladi. Shunday. Neza? Kecha siz dollar bu agar mana bu yoqni termasam otam balasi emasman deyotgandingiz. Mana bu yerda dedi. Ha, ehtiyom terganingiz yo'qki. Hayda, terolmang. Bugun teramiz. Kecha kech bo'lib qoldik, o'ylaysizga. Ha. Mana shu kun tugatmasa shu yerda otam balasi emasman. Shu yerda tugatmasa otam balasi emasman. To'g'rimi? Siz ham ayting. Bilan otam bolasi emasman. Ana, to'p. Gapirmang. Tugataman shuni. Eshitdingiz tugatmadi otam balasi. Ha, g'oyat. Vazda ishlamaylik ketdik. Ketdik. G'oyat. Ketdi. Yo'q. G'oyat. Bitta xudo xolasa detallarga hujum. Ertadan перемычка, keyin Перемычка, все будет хорошо, очень хорошо будет. Будет хорошо, все будет хорошо. Inshaalloh degan. Ayjan, Vadimjon, какой ты хороший. У меня есть дома анаконда, на ее похоже. Ay la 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 li la la. Sizga ham bormi anakonda? Nima endi gapirolmay qolar ekanlar bu anakonda desangiz. Chunki ko'rib turadi. Ko'rib turadi-da. Ko'radi. Bizga ham bor anakonda. Bitta emas, ikkita bor bizga. Ko'rsa ko'raversin mana keladi. Ko'rsa ko'raversin. Xotindan qo'rqqan erkak erkakmi? O'lsin. O'lsin. O'lsin hammasi. Xotindan qo'rqqan kunim o'zimni osib o'ldiraman. Lekin qo'rqaman, faqat kechqurun yostiq bosib o'ldirmasin deb. Ha. Hushyor yotaman, hushyor. Qanday ossangizda o'zi. Yomon erkakni ana shunday qilib o'ldirar ekanda xotinlar. Ha, ehtiyot bo'ling-da yana. Ikkita yostiq. Ehtiyotma, ehtiyot. O'zingni ehtiyot tut, qo'shningni o'g'ri tutma degan. O'shaning uchun 2-3 kunlab uyga bormaysiz. Xo'jajon, ko'rasan, qochib yuraman, uyga bormay. Ular. Ha. Xudo xohlasa zo'r bo'pti, lekin dollar va Nasib, nasib. Qutichalar uyi bo'ladi. quticha bo'pti, коробка day bo'pti. Коробка da, gugurt qutiday bo'ladi-da. Bitta mana shular olinsa, xudo xohlasa, ancha ochiladi hamda birdan, ha? Ochiladi ham, sochiladi ham. Ochiladi ham, sochiladi ham aytganingizdek. Bizda перчатка ana bu yerga turibdi. Umidjon ko'rinmaydilar? Umidjon keladilar hozir. Sovuqda qanoq qilib o'tiribdi. Lekin havo чётко ko'z tegmasin. Ob havo. Kommentariyaga ham yozishibdi-da negativlar. Погода dema, ob havo degan deb. Ha, ob havo o'ylaysizlar. To'ppa to'g'ri. Mayli, yozaversin, ular shular ko'paysin. Jonlar sog'. Adashganni. To'g'irlab yuborish kerak edi. Shunday, Молодец. Xafa bo'lmaymiz. Ular Xafa bo'lmaymiz biza. Jonim fido sizlar uchun, jonim fido. Ayniqsa negativlar uchun dengda. Negativlar uchun ham, hammasi uchun ham. Manga bir ko'zga ko'raman, ikki ko'zga, mana ikki ko'z. Bir ko'z deydimi? Ikki ko'zga. Men bunday emasman, snayper emasman. Bir ko'zga ko'rmayman. Ikki ko'zga qarayman hammasini. Kim shunday bir ko'zga ko'radi? Snayper. Snayper. Ichkariga nima doira chalinibdi? Yo, muzika eshitilyapti. O'chiray muzikani. Kichkinagina tesha bilan. Muzikani o'chiringlar, muzikani. И? Na, Aha, живой ка. Boshini qara. Mana tuhmat ko'rsatgan artistlar kelganlar. Ayting, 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 ayting. Ayting. Ey. Ayting endi, ayting. Wallahi hayda, Islom. Yaxshi deganlar. Tamam uni. O'chirib. Yaxshi deganlar, dollar bu. Kirgan joyini o'chirib. Maydalayman telefonni. Hech nima o'chmaydi. Hammasini chiqarib yuboraman hozir. Ovozlari bir boshqacha edi lekin Boshqacha, eshitiligi. shogirdlari bu kishini. Ha. Ha, o'rgatib chiqqanlar ertalabgacha, o'rgat, ha? Ana, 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 eshiting, eshiting. O'rgatasiz, ha? Ana. Ertalabgacha o'rgat ekanlar. Shogirdi. Shogirdingizlar-da. Eng maydasimi? Eng birinchi Eng shogirdlarimdan. maydasi ama? Endi bitta-ku hali. Yo'q, ha, maydasimi, eng maydasimi shu? Kattasi ham, maydasi hamda. Ana, ha, ikkovi ham. Ha, ikkovi ham bittada endi. Ha, Katta, mayda ana, shogirdim. ana. Mayli, ular xafa bo'lmasin. Xafa bo'lmasin. O'rgatmadi. U dunyoga so'ra ekanda. Nechta shogird qilding? Mana shu ishingni o'rgatdingmi birovga deydi. So'ng ularga yo'q desangiz, sizga yomon yozilib ketadi-da. Nima? Yugurib chiqing, qani dollar bu? Yugurib chiqing qani. Ha! Bo'ling qani? Nima edi? Hali qayoqqa ketdi? Xorazmdan Gelib turibdilar. ketib turibdilar. Doyini olamiz deyapti. Ana, bu yoqqa bor, mana doyini olib keting. Ketasizmi? Ana, Gitasizmi dedim. ketasiz. Gitasizmi dedim yo gitajanmi deydimi? Boracakmi? E, ana. Ana. Ha, Boracakmi? Kaltalir? Kaltaner? Kaltaner deydimi? Bilmasam. Yo'qmi sizlarga metal? Ha, konditsioner deyotgan ekan. Yo'qmi? Metan yo'q deyiladi-ku. Metan yo'q, metan. Metan yo'q-ku, hamma joy yopiq-ku. 5 kun Trapan bu. yopdi metan. Yotibdimi? Beribdi. 5 kun yopadi deyapti. Hamma yoqqa yopadi. Mana bitta savol bo'lsa yopadi-da bular, yopadi. Xalqni o'ylamaydi. Shu metanni yo'qotish kerakda, kitan qilib yurish kerakda. Oxiri O'zbekiston ham Rossiyaga o'xshab benzinga o'tadi hamma. O'tadi, o'tadi. Noilojlikdan shu metan bo'lmasa, O'z gazini chetga sotgan o'zbegim. ha, Tappi yoqqan, tappi yoqamiz, tappi. Molni ko'paytiring shu uchun. Tappini yig'ing, ha? Chorvadan foyda dollar bu. Chorvadan foyda. Po'qi ham mana bunday qilib g'ish qilasan, pechkaga tiqib yoqaverasan. Beminnatginada. Bu gazga to'lov qilsang ham o'chiradi, svetga ham to'lov qilsang ham o'chiradi. Shuning uchun men ixtiro qilyapmanki, svet kartoshkadan tok olsa bo'ladi. Ha, Hı, piyozdan olsang bo'lar ekan. shunday. Shundaymi? Dayi, a? Sabzidan ham olsa bo'ladi. Tez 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 bering. Tez tez bo'ling, ko'p anaqa qilmang menga. Mana yangamiz o'tinlarni yoryaptilar. Buni, mana buni. Buni orqasiga kelsak o'zi. Arqa ochiq qoladi. Keyin mana buni terib tashlaysizda doyi. Chiroyli tering, chiroyli tering. Unday emas, satil bilan qo'yib yoring. Men o'rgatganday tering. Qoshiyni oling. Salom. Assalomu alaykum. Qandoqsiz? Yomon. Nimaya? Otaman. Ha? To'xtang. Nima yomon? Bu yoqqa keling, ey. Mana bu yoqqa keling, to'xtang. Shapkani yechish kerak. Qoqish kerak-da. Umidboy. Ey. Chang bo'lib ketdi ana. Spartka bunaqasiga kiya ol, nima? Chappasiga kiya olasan. Sochga allagan desam. Ye. Unday demaydi-da. Nima degani o'zi? Sulton ya. So'kkanimi? So'kmaslik kerak edi. So'kish yaxshi emasda. Hang. Mana toza bo'ldi, qarang. Qanday bo'lyapti o'zi? Uzoq. Zo'rmi? Charchamasdan. Kelin nima bo'ldi? Kelin topildimi? Topilmayapti ya. Topilmayaptimi? Topilmayaptimi kelin? Nima deysan? G'isht olib berish kerak. Loyni ham, g'ishtni ham olib beryapsizmi? E, молодец. Ey. Xudo xohlasa mana aziz yurtdoshlar, почти bo'lib qolibdi. Ey, Xormasulla. Keldik. Nima, qayerga nima qilaman deyapsiz mana? Hozir qoqaman. Ha. Mana hozir. Tesha tesha dasta qilolman. Ha, tesha dastami? Qo'l bola dastada, ha? Qo'l bola bu. O'tmayotganda bu yoq. Ishchot taylaganda bular. Shunday. Hormang dayi. Ha, salomat bo'ling. Qandaysiz, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Mana ishga boshlab ketdi, mana xudo xolasa. Bo'ptiki managa. Mana bo'lib qoldi, xudo xolasa. Aytdimki, otam balasi emasman. Ha, hozir aytdim. Bitirmasan dedim. Mana bitirdim. Otam balasi emasman, agar tugatmasam shuni dedingizki boya. Doyi ayting. Aytdim, otam bolasi emasman deb tugatmasan. Молодец. Bularga o'xshab men qarshi taxtani ko'tarib bilmayman. Ko'rdingmi? Mana. Men Xorazmdan kelib turibman. Xorazmdan kelib turgan ustam. Ha. Ha, bojajon? Ustalarni eng kirpich terishga Xorazm birinchi o'ringa yuradi. Yo'q, ha? Ha. Kirpich nima degandi? Kirpich degan karpesh degani. Karbish degan, karbish. Karbesh mana. Xorazmda karbish deydi. Karbesh deydi. Darvish deydi. Karbish. Ana bitta chiqib ketdi pochcha. E dayi. Bitta g'ishingiz chiqib ketibdi-yu. Pastda. Mana ayni mana ikkinchisi. Ikkinchisini ko'r, sungaraga o'xshab. O'shani to'g'irlavering. Singanini orqaga qo'yavering. Alloh razı olsun. Ha, chiroyli bo'lsin, chiroyli. To'g'irlaveramiz. Yana bir qatormi shu oxirgi qator deyaptilar? Oxirgisi, oxirgisi. Dayiniki bir qator bor. Faqat chek qoldi. Faqat apalov turib beton qo'yamiz. Mana doim. Apalovga qachon keladigan bo'ldi dollar bu? Itta. Itta xudo xohlasa. Xohlasa itta. Buni bugun tugatsalar bu yoqini, bu yoqqa o'zi bir 2 soatga qolmay tugab ketadi. Nasib, nasib. Xudo xohlasa. Gapini baring, gapini bilan, gapini bilay. Bala bala bala. Mana bala hop. Hoppa. Hozir bu yoqini boshqacha qilamiz. Dayi deydi. Umidjon g'ishtdan olib keling. Bu yoqda hozir mana buni terilsa dollar bu agar. Aha. Bunga keyin xalaqit berib qolmaydimi? Yo'q. Qanday to'kasiz раствор? Shunday mana bu yerdan опалубка qo'yamiz, bu yerdan bitta qo'yamiz. Ketdi-da. Mana. 50 santimetr bor ekanda. Qaysi? 20 mi? 25 santimda. Bu yoqqami? Ha, shu. Bitta qo'yamiz, yopiladi. Bu yerdan bitta qo'yamiz, yopiladi. Orqani hozir teramiz g'isht. Orqa terildi xudo xohlasa Ya, kecha. Teramiz, yana teramiz endi. Tepacha ketadi bu yana. Yo'q, yana hozir qisib teramiz.